Birodarimiz ziyorat qilgani ketyapman. Do'stimiz ziyoratiga ketyapman. Shunda farishta so'ragan ekan, do'stingdan qarzing bormi? Yo'q, qarzim yo'q. Do'sting rahbaringmi? Yo'q, rahbarim emas. Biron bir hojating bormi? Yo'q, biron bir hojatim ham yo'q. Nima uchun ketyapsan? Do'stimni yaxshi ko'rganim uchun, do'stimni sog'inganim uchun ziyoratiga ketyapman deb javob berganda, odam suratidagi farishta javob berar ekan. Men inson suratidagi bir farishtaman. Alloh meni seni huzuringga yubordi. Senga shundoq bir xushxabarki, sen do'stingni qanday yaxshi ko'rib, do'stingga qanday ixlos qo'yib turgan bo'lsang, Allohning ham nazari senga shundoq tushdi. Toki sen do'stingni yaxshi ko'rar ekansan, Alloh seni ham yaxshi ko'radi deb farishta bashorat berar ekan.